Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar va kuzatuvchilar. Bugun sizlarga 3 xil turdagi yangi avlod motorollerlarni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, tanishtirishda mana shu 600 kg'li modeldan boshladim. Bular 2024-yil eng so'nggi dizaynda qilib ishlangan. Sababi 2024-yil dizaynida ko'proq yon taraflarga qo'shimcha faralar qo'shish moda bo'ldi. Undan tashqari dugalari, yon svetlari barchasi yonadi. Vilkalari ham 600 kg'larga nisbatan eng qalinlari qo'yilgan. Xo'p, balonlarimiz simli balonlar 450x12 qo'yilgan. Bundan tashqari bortini ko'rib turibsizlar, bort ortki ramalari ham eng yaxshilari qo'yilgan. Xo'p, asosiy komplektatsiya keladigan bo'lsak, motor va miya qismlarimiz bularda originallari qo'yilgan, juda ham sifatli. Bundan tashqari akkumulyatorlarimiz 60 volt 58 amperlik qilingan, bemalol 50-60 km bemalol yurib beraveradi. Bundan tashqari komplektatsiyamizda, xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin, NFC chipli qilingan. Bular chip orqali bemalol yoqib ketsalar bo'ladi. Bundan tashqari mana shunday pultlargacha mavjud. Xo'p, telefon pastavkamiz tagidan zaryadni qilib ulab bemalol zaryadga qo'yib ketsalar ham bo'ladi. Juda ham ajoyib tarzda ishlaydi. Telefon qo'yganda yopib oladi. Komplektatsiyalarda undan tashqari magnitolalari barchasi mavjud. Yangilangan magnitolalar. Undan tashqari sideniyamizni mana ostida ko'rsatib beraman. Ko'tarib, xo'p. Mana ostki qismlarda hozir biroz pala-parish turibdi, lekin ichki qismlarda zaryadchik qo'shimcha ustiga jaketlari, kaskalari, barcha komplektatsiyalari bor. Bozordan ortiqcha kaska yoki boshqa narsa olib yotish shart emas. Bortlari gemba material ishlatilgan, biz ko'p videolarimizda aytamiz, ya'ni yomg'ir sochinga juda ham sifatli material hisoblanadi, unchamchaga chirib, sanglab ketib qolmaydi. Mahsulotimizni narxiga keladigan bo'lsa, narxi $900 tashkil qiladi. Bemalol pastda telefon raqamimizni yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi, navbatni keyingi komplektatsiyaga beramiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, endigi navbatni 1 tonnali modelimizga beramiz. Ushbu modelimiz ham 2024-yilda juda ham katta yangilanishdan o'tdi, ya'ni 1 tonnali modelimiz. Oldiga qo'shimcha jami 5ta yorituvchi tizim mavjud. Tunda juda ham yorug' yonib beradi. Undan tashqari oldi vilkalari ham qalin qilindi. Yangilanish jarayonida balonlarimiz oldin 450x12 bo'lgan bo'lsa, hozir 500x12 qilib juda ham katta qilib ishlangan. Bort razmerimiz 1.80x1.30, ya'ni 1 tonna uchun moslashgan. Komplektatsiyalarimizda, ushbu motorollerimizda ham mana ochib ko'rsatib beraman men sizlarga. Xo'p. Kaskalarimiz, ichida qo'shimcha polilarimiz, barcha qo'shimchalari mavjud. Undan tashqari ushbu motorollerimizda aytib o'tganimdek, zapaska balonlari bor. Eng asosiy jihatlaridan motor va miya qismimiz original, e'tiborli bo'linglar, original 1.5 vatli qilingan. Akkumulyatorlarimiz 72 volt 58 amperli, bemalol 60-70 km yursalar ham bo'ladi. Undan tashqari risorlari ham juda ham qalinlari qilingan, eng yaxshilari qo'yib ishlangan. Undan tashqari oldi mana ko'rishlaringiz mumkin, bir xillarda bular bittali bo'lardi, biz 3tali qilib ishlaganmiz, ya'ni oldi ramani juda ham qalin qilingan, bemalol mazza qilib ketish uchun mo'ljallangan. Bundan tashqari mana bortda ichki qismlarni ko'rishlaringiz mumkin, bularda ham gemba materiali ishlatilgan, juda ham sifatli. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, motorollerimizda tablosi LED tabloli, bularda ortiqcha magnitolalar yo'q, lekin asosiy qilinadigan ish uchun moslashgan motoroller hisoblanadi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini hozirgi kunda $1000 qilib beryapmiz aksiya narxida. Kelib bemalol $1000 1 tonnali 72 volt 58 amperli ramalari 3 qavatli bo'lgan motorollerni sotib olib ketsanglar bo'ladi. Endigi navbatni mana shu motorollerga beramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, premium motorol minaman degan mijozlarimizga, motorolda premium nima qiladi degan kuzatuvchilarimizga men hozirlarga birma-bir tushuntirib o'taman. Buni rama qismiga, ya'ni mana shu tag ostidagi rama qismiga bir umrlik garantiya berilmoqda. Sababi juda ham yuqori darajada, hurmatli kuzatuvchilar, e'tiborli bo'linglar, bir umrlik garantiya. Bu hech qaysi kompaniya hali bunaqa garantiya bergani yo'q. Undan tashqari oldi ko'rinishlari ham yangi dizaynda qilingan, ledlari eng original, chetki qismlari ham tunda juda ham yorug' bo'lib yonadi. Avariya sistema deymizmi, barchasi mavjud. Bu original motorol. Undan tashqari, hop, eng asosiy jihatlardan boshlashni qaror qildim, hurmatli kuzatuvchilar. Motor va miya qismimiz ko'rishlaringiz mumkin, simlari ham juda ham original holatda 1800 vatli qilingan. Mana bu kontroler qismi ham ko'rishlaringiz mumkin, bular turburchakdan qo'yilgan, ya'ni turburchak eng original, sifati ham yuqori darajada. Xo'p, akkumulyatorimizga keladigan bo'lsak, 72 volt 64 amperli qilingan. Bu bilan sizlar bemalol indamasdan 80 km'dan ortiq yurishlaringiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar, e'tiborli bo'linglar, 80 km. Bundan tashqari risorlarimiz juda ham eng yaxshilari qo'yib ishlangan, rezinkalarigacha mavjud, simlari akkuratni bilan o'tkazilgan. Xo'p, undan ham tashqari bortlarda chetki qismlarni ko'rishlaringiz mumkin, bularda
maxsus plastik qilib ishlangan, ya'ni chetki qismida yaxshi yuradi. Bortlari 180 ga 130 standart holatda gemba materiallari ishlatilgan. Motorollerimizga mana shunaqa trishotka qo'yilgan. Men hali boshqa kompaniyada mana shunaqa trishotkani ko'rganim yo'q. Bu bitta emas, tag ostki qismiga ham qo'yilgan. To'rt tarafdan bog'lab turib, bemalol ketsanglar bo'ladi. Agar qaysidir kompaniyani motorollerda ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyaga yozib ketishlaring mumkin. Undan tashqari, hurmatli kuzatuvchilar, sistemalari, parking tizimlari, tormoz sistemalariga alohida urg'u berilgan, pachinili qilingan, juda ham moshni bo'lib ishlaydi, yatti ochig'i boshqa motorollerlarga qaraganda. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ko'rishlaringiz mumkin, pultlarimiz ham Cobalt pultli qilib ishlab chiqarilgan, multimedia tizimlari juda ham a'lo darajada ishlaydi. Umuman olganda avariya sistemalari, tizimlari barchasi mavjud. Undan tashqari, komplektatsiyamizda magnitolalarimiz, telefon pastavkalarimiz barchasi ishlaydi. Parking tizimigacha hattoki bor signallari ham ikkitali qilib ishlangan. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, motorlarimizning narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1300 dollar tashkil qiladi. Bu motorlarimizga nisbatan biroz qimmatroq, lekin sifat darajasida umuman boshqa o'ravendagi motorlar hisoblanadi. Hozirda biz Bodo kompaniyasining eng asosiy zavodidamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, motorlar juda ham katta kalitsiyada. Undan tashqari kelib bemalol ko'rib o'zlaring test qilib yurib olib ko'rsanglar bo'ladi. Motorollerlarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yishni hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Xudo xolasa yangiliklarimiz bor, birma-bir sizlarga tanishtirib o'tamiz. Sizlar bilan Jalolxon bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.